Mamlakatimizda koronavirus yuqtirish holatlari keskin oshayotgani sababli 18-apreldan karantin nazorati kuchaytirildi. Umumiy ovqatlanish muassasalarida va avtobuslarda o'rinlar soni 50%gacha qisqartirildi. Shuningdek, 1-maydan boshlab konsert va tomoshalar kabi ommaviy tadbirlarni yopiq madaniyat saroylarida o'tkazish cheklandi. Xo'sh, bu cheklovlarga to'liq amal qilinyaptimi? Qashqadaryo viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haydovchilar karantin qoidalariga amal qilish holatlari nazorat qilinganda, afsuski, ba'zi fuqarolarning belgilangan talablarni buzayotganligiga guvoh bo'lindi. Haydovchi mana o'rinda sonni hisobga olib, 50% kam holda siz aholiga xizmat ko'rsatish kerak. Mana hozir siz bilan birgalikda mana avtobus ichini ko'rdik. Hamma o'rindiqda odam Albatta, bu boradagi qat'iy cheklovlarning belgilanayotgani bejizga emas. Avtobuslarda o'rindiqlar sonining yarmiga qisqartirilishi ham ijtimoiy masofani saqlashga xizmat qiladi. Biroq ba'zi haydovchilar bu qoidani nazar pisand qilishgani yo'q. Karantin talablarini buzib, yo'lovchini tiqilinch bildirib kelyapsiz. Nima tiqilinch? 6tami, 4tami odam bor bu? 6ta odammi shular? Mana tikka turgani, bular qolganlar hammasi dedi, o'tirdi. Mana bolalar o'tirib, bolalarga joy berilgan mana. 50% miqdorda kamaytirish kerak degan siz qanday tushunasiz? Nechta olishga mumkin bu transportda? 33tadan 15ta odam bilan yurish kerak. Ha, 15ta odam bilan yurishingiz kerak. Bu yerda hozir 50ta bormi odam? 50ta chiqmaydi. Nechta? 45ta. 37ta. 37ta odam. Buzganmisiz? O'tkazilayotgan reyd tadbirlar davomida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan haydovchilar, transport vositalarida harakatlanayotgan yo'lovchilar o'rtasida tushuntirish targ'ibot ishlari ham olib borilmoqda.